Nur televizionining hurmatli ko'ruvchilari, assalom. Bugun yakshanba, 1394-hijriy yil, Javzoyning 24-chisi va milodiy 2015-yil jun oyining 14-ti. Yangiliklar qisqa satrda. Ulka jumhur boshlig'i saylovlar komissionlarida 5 kun muhlat bergan to'g'ri sijilga saylovning bo'lib o'tish uchun bo'lgan kuchini belli qilsa. Qon vazirining aytishicha sarmoyalarni jazb etish uchun siyosiy tamoyillardan ish olinadi. Va asnodaning astrologiyada sadama yetkazishi. Men Muhammad Shukur Ortosh o'zbekcha xabarlar bilan sizlar xizmatlaringizda. Jumhur rais G'ani saylovlar komissionlarida 5 kun muhlat bergan to'g'risijirga hamda ulusvoliklar kengash saylovining bo'lib o'tish uchun qanday shaklda bo'lgan tayyorgarliklardan ma'lumot bersa, sano majlisining bir qator a'zolari o'tgan kecha Jumhur rais G'ani bilan bo'lgan uchrashishda aytganlarki, bayat ulusvoliklarga saylov tezlik bilan yo'lga qo'yilsa, ularning bovarlari asosida agarda ulusvoliklarga saylov ko'pincha paytgacha kenga qolsa, milliy kengashning haysiyatiga ham sadama yetkazishi mumkin. Qari bir haftadagi milliy kengash a'zolari ishining davomi va cheklanishi to'g'risida turli xil izohotlar aytilmoqda. Ayrimlar majlis ishi davomiga bovarmand, yana bir qatori ham majlis a'zolari ishi davomini saraton oyi birinchi kunidan so'ng asosiy qonun qarshisi aytadilar. Ana shu sabab shanba kecha milliy kengash a'zolaridan bir qatori jumhur rais bilan ko'rishgan. Sano kengash ikkinchi o'rinbosari aytadiki, mamlakat jumhur raisi saylovlar komissioniga 5 kun vaqt bergan to parlamon saylovlarining bargazor etishi to'g'risida bo'lgan o'z kuchining tekshirib guzorish bersa. نیز مرتکز در جناب رئیس جمهور سخداغه ده چې دا د ولسی جرګې د انتخاباتو نیټه زرت جره وټه کې په غوږ کې زموږ تاسو د ولسوالۍ ده د انتخاباتو ورځ مر سره زمانه ده امید کوم چې دامه د قانوني باندې غواړي کې اما د ولسی جرګې محترم مجلس قانوني باندې غواړي کې айтарлар کې حکومت خوښلیده بر فرمان ارقاله ملي کنګاش ایشه دوامونه تمدید سویش به اما بای سنا کنګاش رئیس Jumhur raisidan istak bildirgan tezlik bilan parlamon saylovlarining bargazor etilishi zamonini e'lon etsa. Mong o'xtun kiyu de hukumat na taravl de saratana bayt de ulusirgi de intikhabat tarix mushakhas ki. Daz mong de tir majlis frekla da us mong da frekla sayda senator seban. Parun shpachi mong begash pachi mong de jumhur rais lideram kawala komiteta de rasaw aw de parlamani grup masharaw hayadidari تاکید زمون پام دی و چې د مجلس کومه پریکړه ده او جمهور رئیس زمون پوښتنه وکړه او د پوښتنې جواب هم دا و چې انتخابات حتمی او ضروری دي د انتخاباتو لپاره ورځ ټاکل او ډېر زر ټاکل ستاسو مسؤلیت او مکلفیت ده هرچند ملي بردملګ حکومتنیң کلشونامасыға اساس سایلارنیң نظامыны اصلاح بولгандан соң سایلار комиссиясы қыла алады parlamon saylovlari va tumanlar kengashi saylovlarning bargazor etsa, ammo zohiran ko'rinadiki, saylovlar nizomining islohsizligi bilan jumhur rais saylovlar komissiyasi mas'ullariga vazifa bergan kelasi 5 kunga qar saylovlarning bargazor etish to'g'risidagi kuchining e'lon etsa, tashqi sarmoyalarni jazb etishi shuningdek tabiiy manobalardan mudriyat bo'lish uchun boya siyosiy tamoyillarni oldi olinsa, Qon vaziri ushbu matlabni bayon etib aytishicha, agarda ulkada tabiiy manobalarni mudriyat qilishi borasida jiddiy shaklda tavajjuh bo'lmasa, yomonliklarni kelishi mumkin. Ana shu holda majlis a'zolaridan bir qatorlarini aytishicha, ulka konlarining qozib chiqarilishi uchun barcha imkonlar mavjud bo'lgan, biroq yaxshi mudriyatliklarni bo'lmasligi yer manobi tabiiylarni qozib chiqarilishiga mamonachiliklarni keltirgan. Bu yerda konlardan yaxshi mudriyat yetishiga maslahat berish uchun bir shuro ko'pincha madaniy jamoatchilik faollari, siyosiy izblar va milliy kengash namoyandalarining huzuri bilan bargazor etilgan. Ushbu shuroning qurilishidan hadaf o'lkadagi konlarning nima qism qozib chiqarilishi va qarordodlarning sizcha hisobot berishi aytilgan. Konlar vaziri aytadiki, tabiiy manbalarning mudriyat etish va xorijiy sarmoyalarning jalb-jazb etishi uchun boyat siyosiy aloqalar dami olinsa,
موضوعی بسیار مهمه که در اینجا میخوام مطرح کنم این است که افغانستان باید در مدیریت منابع طبیعی خود از تمایلات و عواطف سیاسی در جذب سرمایه‌های مستقیم خارجی در این سکتور بپرهیزد، چون درس‌های آموخته شده از کشورهای مشابه به وزارت نشان می‌دهد که این استراتژی ممکن است با پیامدهای فاجعه‌بار اجتماعی اقتصادی و سیاسی در دراز مدت بیانجامد. کانلر وزیر ایتکن که کانلرنن قاضبچه قارشه بولمده تعریف بولنگن حقوق تورچوکاتنن یوقلگه و برقطار منطقلرده محل سیاسه قرشلگلر قینچلگلر ادن بولگن که کانلرنن قاضبچه قارشه سیکنلشترب قویگن. نبود چارچوبه های خوب و واضح تعریف شده و باثبات تنظیم کننده و حقوقی، مسائل امنیتی و تنشا مداخلات سیاسی محلی در ساحات معدنی دور افتاده، کمبود انرژی و نبود زیرساخت‌های مناسب برخی از موانع هستند که وضعیت عقب افتادگی در انکشاف سکتور در حال حاضر به وجود آوردند. هیچ کمبودی نداریم از لحاظ محیط، از نظر آب، از نظر چهار فصل، از نظر انرژی آفتاب، از نظر نیروی کار، از لحاظ تفکر و از هر جهت ما هیچ کمبود نداریم. همه چیز در این کشور آماده است. وقتی همه ظرفیت ها و پتانسیل ها در این کشور آماده است، پس چرا این کشور پیشرفت نمی کند؟ یک پاسخ بسیار کوتاه دارد و آن این است که مدیریت سالم متاسفانه در این کشور وجود نداشته. ما 2017 بعد از او خارجی‌ها برای ما بودجه نمیده. چاره رای ما بودجه ما از که تأمین میشه؟ باید از معادن تأمین شه. خیلی دوستان میگه خب ما نه تخصص داریم نه پول سرمایه زیره داریم. هیچ کشوری امسایه ما اول تخصص نداشته، همه یاد گرفتن، همه را یاد گرفتم، کم کم تجربه پیدا کردم. ما مجبوریم باید اگر به خود کفایی برسیم، مثلا همین میسی عینک، نیاز نیست که ما بیم 3-4 میلیارد دلار سرمایه گذاری بکنیم، ما میتونیم با 100 میلیون دلار میسی عینک تبدیل بکنیم به کستانتره. نیاز نیست که او را شمش بسازیم. وقتی کستانتره ساختیم قیمتش میآید به 2-3 هزار دلار هر تونی خاک میس. خب صادرش که برای پاکستان، برای چین، برای ایران، برای همه جا. برای آجیگک نیاز نیست که ما 3 میلیارد دلار سرمایه گذاری کنیم، با 500 میلیارد دلار ما میتونیم اونجی آهن تولید بکنیم. افغانستانن قریب 3 میلیارد دلارگه ارزشلی کانلری بار، اما حاضر هم افغانستان این قشاق اولکلر قطارده. اقتصاد ساعت تحلیلچیلر ایتالر که اگر افغانستان کانلری سالم بر مدیریت آسته قاضب چقارلسه، qilolada o'lkaning o'z oyog'ida turishiga yordam etsa. Taxor viloyatining Ishkamish tumani hokimi uch yo'ldoshi bilan yerga yo'l chakasida o'rnatilgan mon portlashi oqibatida halok bo'lgan. Taliban guruhi o'tgan kecha bu tumandagi amniyat postlaridan biriga hujum qilgan ekan. Taxor viloyatining viloyat hokimi so'zchisi Sunnatullo Temurning aytishicha, hokim ushbu amniyat postani yaqindan ko'rish uchun borayotgan bir paytda mo'tarim mon bilan duch kelgan. Unga ko'ra yuz bergan portlash natijasida tuman hokim, Ishkamish tumanining amniyat qo'mondonligi muxobira omiri va boshqa ikki askar halok bo'lgan. Taliban guruhi hozirga qadar bu xususda hech narsa demagan. Helmand valisi Musoqala ulusvolikda bo'lgan xavfsizlik postalarida toliblar hujum qilgan edi, tekshirish farmonini bergan. Unda o'nlarcha polis askari shahid hamda yaralanganlar edi. Shanba kuni kechasi toliblar Musoqala ulusvolikda necha xavfsizlik postasi ustiga hujum qilgan. Helmand viloyatida bo'lgan hamohanglik markaz mas'uli Muhammad Ismoil Hutakning aytishicha, ushbu hujumda 20 polis ma'muri shahid bo'lib, boshqa 10 polis yaralangan. Hutak janoblariga ko'ra Taliban usyonchilarga ham ko'pincha talafot yetkazilgan. Biroq ularning talafotlar raqami belli emas. Ana shu holda Helmand polis so'zchisi Umar Zavokning aytishicha, ushbu hamlada polisning 14-17 ma'muri shahid bo'lib, boshqa 2 polis yaralangan. Zavok janoblariga ko'ra mahalliy mas'ullar ushbu hodisani jiddiy shaklda tekshirish uchun mahalda hay'at e'zon bo'lingan.
Farroh viloyatida bir soronvol notanish qurolli kishilar tomonidan qatl etilgan. Farroh viloyati mahalliy mulozimlarining aytishicha, ushbu hodisa o'tgan kuni asr chog'i idora ma'muriyat yakun topgandan so'ng shahar markazida yuz bergan. Farroh vali o'rinbosari Muhammad Yunus Rasulli aytgan kim, ushbu viloyatning erkin soronvoli Muhammad Naimxon 3 marma bilan qatl etilgan. Rasulning bavori asosida Farroh viloyati turmasida bo'lgan davlat qarshilarining ushbu hodisada qo'li bo'lishi mumkin. Milliy umumiy amniyat idorasining e'lon qilishicha, Kunar viloyati toliblarining nomnihod valisi Umar Zadron ulka havoyi kuchlarining hamlasi natijasida qatl etilgan. Ushbu riyosatning xabarnomasida kelishicha, Umar Zadrondan boshqa toliblar guruhiga tegishli kishilar ham qatl etilgan. Milliy xavfsizlik riyosatining aytishicha, Dongo ulusvorligining buyuk qo'mondoni Mavlaviy Asqar hamda toliblarning mahalliy qo'mondoni Mavlaviy Shahobiddin qatl etilganlar ichida shomil bo'lgan. Oliy o'quv vazirligi konkurs tizimida islohot kelishi borasida ta'kid qilib aytishicha, konkursning isloh qilish tarhi tayyor bo'lgan. Oliy o'quv vazirining aytishicha, ushbu tarh vazirlar kengashining ta'yididan so'ng ijro bo'lishi mumkin. Shuningdek, oliy o'quv vaziri xususiy bilim yurtlarida bo'lgan dars tizimasiga ham o'zgarishlar kelishi borasida ta'kid qiladi. Vazirlarning 100 kunlik ishlari barnomasini ijro etishlari davomida bugun yakshanba aloqa yurt vaziri kelasi 100 kunlik ishi barnomasini mardimga ijro etgan. Aloqa yurt vaziri aloqa yurt vazirligida idora tizimining yaxshilashtirish, idora fasod bilan jiddiy qarshi kurash, aloqa yurtlar nizomi kayfiyatini yuksaltirish, jamiyani yozmanliklarni nazarda tutib darsi nizomning o'stirish, shoyista sollarlikning nazarda tutish, ma'lumoti texnologiyaning o'stirish, xalqaro taniqli oliy o'quv yurtlari bilan aloqa qurish va oliy o'quv yurtlarining moli buniyasini 100 kunlik ishi dasturotda bo'lganligini aytgan. Oliy o'quv yurt vaziri shuningdek, konkurs sinovi rejasining ushbu vazirlik muqobildagi asosiy qiyinchiliklardan aytib, ta'kid berganki, ushbu reja chegarli bo'lgani sabab ayrim chunucharolar bilan birga ekan. Va shuningdek, konkurs sinovi rejasining isloh etishini birinchi ishlaridan bildiki, 100 kunlik ishining dasturotda qarori bor. کنکور ما میتونیم به صورت کوتاه مدت و طویل المدت تقسیم کردیم که گزارش مفصل از این را انشالله ما به کابینه افغانستان ارائه خود کردم و بعد از ارائه کابینه البته به دسترس همگان قرار میگیره و باید به شکلی یعنی یک پروسه ملی که حمایت ملی کار داره به اون شکل من حیث یک پالیسی ملی وزارت تحصیلات عالی پروسه کنکور تغییرات خوبه به صورت کوتاه مدت و طویل المدت در پروسه ملی کنکور البته ارائه خواهد شد. حالا قیرد وزیر ایتکن که بورسیالر مقررلارنن قیت تکلش هم 100 کنلگ ایشنن اساس بولملردن بولگن. او شنین دیگه ایتکن که ناشو حاضرده بر قطار خصوص بولگن حالا قیردلر لازم کیفیتن برخورداریم است. ta'kid berganki, xususiy oliy o'quv yurtlarining dars nisobini qayta ko'rib chiqish va amalkarlaridan jiddiy nazorat etish ham 100 kunlik ishi dasturotda bo'lgan. تجدید نظر و بازنگری مقرری پوانتون ها و مؤسسات تحصیلات عالی خصوصی مقرری تحصیلات فوق لیسانس و مقرری لیلی هاست که این مقررات هم یا این مقرره ها هم یک تعداد بازنگری و تعدیل لازم کار دارند که این مقرره ها هم همی اکنون در وزارت تحصیلات عالی زیر کار قرار داره که بعد از اصلاح و تعدیل لازم من حیث مقرره های رسمی وزارت تحصیلات عالی جهت ایجاد سهولت ها ارائه میشه. شنیدگی آلا اوقی یرد وزیر ایتکن که اناشو حاضرده آلا اوقی یرد وزیرلگی در بودیجه یقلگی درس نسابگه تیشلی مسئله bursiyalarning talabalarga tarqatishida adolat yo'qligi va yotoqxonalar qiyinchiligi ushbu vazirlikdagi jiddiy qiyinchiliklardan bo'lganki, kelasi oylarda unga ham tavajjuh surat oladi. Tashqi yangiliklar. Sunday Times nashriyasining guzorishi asosida Edward Snowdenning Rossiyada kirishi bilan Britaniyaning itloti tashkiloti o'z josuslarini Chin va Rossiyadan chiqarganlar. Ushbu nashriyaning iddao qilishicha, Edward Snowden Amerikaning markaziy itloat ajansining eski ishlovchisi hamda itloatlari borasida bo'lgan milliy xavfsizlik ajansining eski paymonkorlaridan bo'lib, hozir u esa Rossiya ixtiyorida qaror topgan.
Britaniya davlatiga yaqin manbalardan biri Sunday Times xabargizorligi bilan bo'lgan so'zlashlarda aytganki, Rossiyaning maharramona bo'lgan 1 million xavfsizlik dossiyasi Asnodaning ixtiyorida qaror topgan edi. Qulayliklari bo'lgan. Ushbu nashriyaning bir davlatdan manbasidan naql qilib aytishcha, ushbu asnodlarning bir bo'limi Chin ixtiyorida ham qaror topgan. So'nggi xabar: Suriyada bo'lgan GERT noqonuniy qurollari DOIŞ tasarrufiga bo'lgan bir muhim mardi sharakacha oldin borganlar. Ushbu noqonuniy qurollar saqlash makonlarini qurganlar kim? To Abiz mardi sharaklargacha oldin borsalar, Til Abiz ayrim sharaklardan bo'lgan kim? DOIŞ guruhi qurollari undan o'tish eshiklari sifatida foydalanib, Turkiya tarafdan Varaqa viloyatida borib, asli joylarda Suriya bo'lib qulangan. Hurmatli ko'ruvchilar, ushbu soat xabarlar ana shulardan iborat edi. Yana ko'rishguncha xayr, amon qolingizlar.